بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Suhbatlarimizning navbatdagisi inshaalloh mulohazalar, munosabatlarga bag'ishlaymiz. Bizni qilayotgan, olib borayotgan faoliyatlarimizni kuzatib va faoliyatlarimiz to'g'risida madaniy suratda to'g'ri takliflar, tavsiyalar, tanqidlar qilayotgan birodarlarimizga Alloh subhanahu va taolo ulkan ajrlar, ulkan mukofotlar ato qilsin. Biz haqimizda yaxshi fikr, yaxshi gaplarni gapirayotganlarni Alloh subhanahu va taolo chiroyli gumonlarini haqiqatga ro'yobga chiqarsin. Biz haqimizda bilmagan narsalari to'g'risidagi fikrlari uchun Haq subhanahu va taolo barchalarimizga o'zi mag'firatini ato qilsin. Munosabatlar mavzusi, endi vaqtimiz shomgacha inshaalloh bor. Biz ijtimoiy tarmoqlarda va o'zimizning yon atrofimizda bizga hamsuhbat bo'lgan birodarlarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, yori do'st, musulmon, iymondosh, qibladosh birodarlarimizning oralarida bo'layotgan narsalarga munosabat bildirishlik shaxsiy huquqimiz. Va bu shaxsiy huquqimizdan foydalanib o'zimizning blogimizda, ya'ni o'zimizning shaxsiy ya'ni Facebook sahifamizda bu suhbatlarni olib borishlikka to'laqonli haqlimiz deb bilamiz. Bu munosabatlarimizda har doim ta'kidlab kelayotganimizdek, shaxsiy fikrlarimizga kimlarnidir ergashishligi majburiy emasligini yana qaytadan ta'kidlaymiz. Shaxsiy fikrlarimiz bizni shaxsiy fikrlarimiz. O'zimiz bilgan, ko'rgan, xulosa chiqargan xulosalarimiz asosiga qurilgan shaxsiy fikrlar. Lekin musulmon inson shaxsiyat sifatida Qur'oni Karim oyatlari, hadisi shariflar yog'dusi va Qur'oni Karim hadisi shariflarning xulosalariga, ilmiy asoslariga suyangan salafi solihning fahmiga ergashish o'zini musulmonman deyotgan, ahli sunna val jamoa jamoasidanman deyotgan har bir musulmonning zimmasidagi majburiyatlardan biri hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما صدق الله العظيم. الله تعالى قسم بلن آيات كريمانين ابتداسنا باشليدي. فلا وربك هرگز هرگز اونده ایمس. من شو آيات كريمانين اوزيگه بر ساعتلت اک ساعتلت تفسره ایتسه بولده. عمومی اجتماعی آن odamlar ichida shakllanib qolgan umumiy tushunchalarni Alloh subhanahu va taolo fala degan bolg'asi bilan parchalayapti. Yo'q. Ey insonlar, sizlar o'ylayotgan, sizlar shaxsiy tushunchanglarni o'rtaga qo'yib, mening shaxsiy tushunchamgina haq bo'ladi, men aytgan gapgina haq bo'ladi deyotgan odamlar yo'q, unday emas deyapti. Va robbika, sizning robbingizga qasamki, Alloh subhanahu va taolo insonlarning ijtimoiy onglarini barchasini ilohiy ta'limot kelgan paytida inkor qilishlikni avval zikr qilib, ortidan qasam bilan va robbika deyapti. Robbingga qasamki, ey Muhammad alayhissalom, sening robbingga qasamki, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum. O'sha mu'minman, musulmonman deyotgan jamoa, men musulmonman, islomga, dinga g'ayurligim bor, dinga
rashkim bor degan musulmonlar, sizni bizlarga Alloh taolo xitob qilyapti. La yu'minuna, iymon keltira olmaydilar, iymonli hisoblanmaydilar, modomiki oralarida o'sib chiqqan oddiy masalalarda ham sizni ey Muhammad alayhissalom hakam qilmagunlaricha ular mu'min bo'la olmaydilar. Biz oramizda o'zaro kelishmovchiliklar bo'ladimi, tushunmovchiliklar bo'ladimi, o'zaro bizga hakam sifatida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tanlamasakamiz, bizning shaxsiy fikrlarimizni Alloh subhanahu va taolo fala deyapti. Yo'q u deyapti. Unda emas deyapti. Hakam sizga ham, menga ham modomiki musulmonman der ekanmiz, modomiki iymonliman der ekanmiz, hakam Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bo'ladi. Va Rasululloh oramizda hakam bo'ladi deyish bilan kifoyalanib qolishlikka ham Alloh taolo rozi emas. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta. So'ngra siz ularning oralarida o'sib chiqqan mavzular to'g'risida o'zingizni hukmingizni chiqarganingizdan keyin o'sha hukmga qalblarida siqilish, qalblarida norizolik topilsa mu'min bo'la olmaydilar deydi. Alloh subhanahu va taolo bizlarga ilohiy ta'limot yuborar ekan, o'sha ilohiy ta'limot har bir musulmon jamoasining, musulmon to'plamining hakami bo'lishligi kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning gaplariga bosh ustimizga qo'yishimiz kerak. Shaxsiy fikrlarimiz, tushunchalarimiz cho'ntagimizda qolib, Rasulullohning gaplariga ergashishimiz kerak. Undan tashqari, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hukmlari, bizning oramizda bo'lgan mavzularga payg'ambar alayhi salatu vasallamning ko'rsatmalarini eshitar ekanmiz, qalbimizda o'sha ko'rsatmalarga nisbatan haraj bo'lmasligi kerak. Ya'ni yoqtirmaslik tabiati bo'lmasligi kerak. Va uning ortasidan Alloh subhanahu va taolo va yusallimu taslima degan. To'la to'kis taslim bo'lmagunimizcha mu'min bo'la olmaymiz. Bu mavzu islom ummatining ilmiy asoslariga suyangan ummat ekanligiga dalolat qiladi. Hamma o'zining shaxsiy fikrini o'rtaga qo'yib olib, menimcha undoq, menimcha mundoq, menimcha u palonchi, menimcha bu pistonchi deyishlikka haqqi yo'q. Shaxsiy fikr sifatida aytaversin, islom nuqtai nazaridan bu shaxsiy fikrlar Qur'on oyatlari, hadisi shariflar bilan quvvatlanmasakan, ularning shaxsiy fikrlari shaxsiy fikr sifatida qolaveradi. Hatto bu gapni mujtahidi mutlaq bo'lgan zotlarning barchalaridan rivoyat qilingan aytgan ular. Mening shaxsiy fikrim degan Abu Hanifa radhiyallohu anhu, Qur'on va sunnatga muvofiq kelmasa, uni devorga uringlar deganlar. Shaxsiy fikrini mujtahidi mutlaq bo'lgan zot, Qur'on va hadis asosida sahih amalga loyiq bo'lgan Qur'on va hadis ro'barosida mening shaxsiy fikrimni devorga ur deb tursa-yu, biz bugunga kelib ikkita hadisni to'g'ri o'qib bera olmaydigan, ikkita oyatning ma'nosini to'g'ri tushunmaydigan odamlar shaxsiy fikrimiz bilan uni oq, buni qora, u haqni gapiryapti, falonchi botil deyishlikka nimaga hayo qilmayapti bu odamlar? Chunki ularda ilmiy asos, o'zlari biladigan asl fundamentlari yo'q. Ular umri mobaynida topib olgan ikki dona to'g'ri kalimalarini butun boshli din deb o'rtaga qo'yayotgan odamlar. Mana shu narsalarni bilib qo'yishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimning ikki yerida haq yo'lda, haq maslakda yurayotgan odamlarning dushmanlari bo'lishligiga dalolat qiladigan oyatlarni nozil qilgan. Bir oyati karimida Alloh taolo marhamat qiladi. Va kazalika a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Wa law sha'a rabbuka ma fa'aluhu
فذرهم وما يفترون صدق الله العظيم. يعني خد شنينك وكذلك خد شنينك محمد عليه الصلاة والسلام قبل آيات نازل بليت xuddi shuningdek ey Muhammad alayhissalom siz haq da'vati bilan chiqqanligingiz uchun sizda atrofingizda dushmanlar ko'payib ketyapti-ya siz xuddi shuningdek har bir nabiyga nabiy haqni elchisi hisoblanadi vahiy olgan nabiylar kitob nozil bo'lmagan payg'ambarlar lekin Allohdan haq yo'lni hidoyatini topgan payg'ambarlarga inson va jinlardan bo'lgan shaytonlarni dushman qilib qo'ydik. Inson va jinlardan bo'lgan shaytonlar bir-birlariga go'zal kalimalar bilan vahiy qilishadi. Ya'ni bir-birlarini vasvas qilishadi. Vahiy kalimasi yuhi ba'duhum ila ba'din. Ba'zilari ba'zilariga vahiy qilishadi deyapti Alloh taolo. Shaytonlarga nisbatan vahiy kalimasi pichirlab bir-birlarini vasvas qilishlik ma'nosini ifoda qiladi. Jinlarning shaytonlari borligini bilamiz. Insonlarning ham shaytonlari bo'ladimi degan ma'noda Abdurrazzoq o'zlarining musannafotlarida keltirgan ekanlar, Abu Zar radhiyallohu anhu dan rivoyat bor ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abu Zarning namoz o'qib bo'lgan o'qiyotganini ko'rib, o'qib bo'lgandan keyin aytgan ekanlarki, namoz o'qishdan oldin a'udu billahi minash shaytonir rojim, a'udu billahi shayatinal insi val jin degan ekanlar. Insonlar va jinlardan bo'lgan shaytonlardan panoh so'rayman degan deganda Abu Zar radhiyallohu anhu jinlarning shaytonlarini bilaman bo'ladi lekin odamlarning ham shaytonlari bo'ladimi deganda bo'ladi degan ekanlar. Shayton kalimasi o'zi Allohning rahmatidan uzoqlashgan rajim ya'ni itoatsiz isyonkor har bir narsadan muammo o'ylab chiqaraveradigan toifalarga nisbatan aytiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qora it shayton bo'ladi deganlar. Ya'ni o'sha itlarning ichida itoatsiz, odamga to'satdan kelib tashab tishlab qolishi mumkin bo'lgan itni shayton deb nomlaganlar. Insonlarning ham shaytonlari bo'ladi degani haqqga unamaydigan, isyonkor bo'lgan, har bir narsadan har doim muammoni izlab, qidirib, kavlab topishga urinaveradiganlarni shayton deb nomlanar ekan. Islom istilohida. Ana shunday shayton, inslar va jinlarning haq yo'lda yurgan nabiylarga dushman bo'lib qolishligi Qur'oni Karimdagi Alloh subhanahu va taoloning sunnatulloh, ya'ni odatlaridan biri ekan. Alloh taolo bu ishni imtihon uchun ro'yobga chiqarar ekan. Yuqoridagi oyat insonlarning shaytoni bo'lmaslik uchun haqiqiy iymon keltirgan insonlar bo'lish uchun payg'ambar alayhissalotu vassalomni o'rnak olishimiz, Qur'oni Karim oyatlarini o'rnak olishligimiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ilm asosida ergashadigan salaf ummatning fahmini o'zimizga mezon qilishligimiz bizni iymonga, iymonxonaga qutqarib olib kiradi ekan. Bu narsalardan mahrum bo'lgan odamlar shayatinal insi val jinning vahiysiga, vasvasasiga mubtalo bo'ladi ekan. Ijtimoiy tarmoqda bir necha yillardan beri bormiz. Ba'zilar yangi, ba'zilar eski, bizdan oldin, bizdan keyinglari ham bor. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda islom ummatining aksariyati haq yo'lni eshitib, bilib, unga ergashishlik bilan o'zlarining hayotlarini to'g'ri yo'nalishga solishga intilayotganlar ko'p. Ammo shu ko'pchilikning haq yo'lga, haq ulamolarga ergashayotganligini ko'rib, kechasi bilan uxlay olmasdan ko'pchilik jamoatni o'ziga fikrini tortishlik uchun harakat qilayotgan ba'zi toifalar bizning oramizda bor. Ular imkon qadar noma'lum profillar bilan kirib olishib,
yoki ma'lum bo'lsa-da millatning ichidagi musulmonlarning birdamligini orasiga rahna solish uchun, ularni qoq o'rtasidan ikkiga bo'lish uchun musulmonlarning orasiga ig'vo, tuhmat, bo'xton va turli xil shubhalarni tashlashlikka urinishadi. Mana shu urinishlar ko'p rivojlanavergandan keyin, shaxsan meni shaxsiy hayotimga nisbatan ham turli tuhmatlar ko'payavergandan keyin o'zimizning mamlakatimizda yashayotgan bir qancha iymonli musulmon birodarlarimiz bilan ko'rishib, bu tushunmovchiliklarga barham berdik. Biz bu tushunmovchiliklarga barham berayotgan paytimizda yuqoridagi oyati karimaning manhajidan yurdik. Men ularga, ya'ni birodar musulmon do'stlarimizga shaxsiy fikrim, siz va bizlarning asl mezonimiz emas. Qur'oni Karim oyatlari, hadisi sharif va salaf ummatning fahmi bilan masalalarga yondashamiz dedim. Barchalari labbay deyishdi va bu asosda o'rtamizda zarra qadar adovat qolganligi yo'q. Barchamiz Alloh subhanahu va taoloning yer yuzidagi bandalarimiz, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ummatlarimiz, har birimizning yuzlanadigan tarafimiz qiblai muazzama, barchamiz 5 vaqt namozni farz deb bilib buni o'qib yurgan insonlarimiz, oramizda nima muammo bo'lishi mumkin? Yo'q, muammo yo'q. Hamma muammo bir-birimizni ko'rmaganimizdan kelib chiqdi. Mana ko'rishdik, gaplashdik, muammo yo'q. Endi bu o'zaro 5-6 odamning fikri bilan bir-birimizga negativ, bunaqangi tanqidiy gaplarni gapirishdan oldin yuzma-yuz ko'rishib gaplashaylik dedik. Bunga erishdik. Alhamdulillahi robbil alamin. Bugunga qadar o'sha jamoa bilan oramizda bo'layotgan suhbatlarimiz, oldi-berdi gap-so'zlarimizda ahd paymonimizga hali xiyonat qilganimiz yo'q. Alhamdulillahi robbil alamin. Ammo o'sha majlisni, musulmonlarning birlashligini shaxsiy adovati sifatida ko'tara olmayotgan. Summa la yajidu fi anfusihim harajan oyatining hayotdagi namunasi sifatida ko'rinayotgan, qalbi siqilib, musulmonlar birlashib ketyapti, musulmonlar jamoasi o'zaro birdan bo'lib ketayotganligidan kechasi bilan uxla olmayotgan, qalbi hasad va yiringa to'lgan odamlar bugunga qadar o'sha musulmonlar orasidagi birlikka rahna solishlikka urinishyapti. Hali o'sha jamoadagi ba'zi birodarlarimizni lichkalariga yozib haqorat qildirishyapti. Hali bunisiga, hali unisiga. Va alhamdulillahi robbil alamin o'zlarining kimligini ko'rsatishyapti. Va bu joyda bu birodarlarga nisbatan ham adovatimiz yo'q. Ular ham musulmon birodarlarimiz ekanligini ta'kidlashdan tashqari yana qaytadan da'vatni yangilayman. Ey nomini Abu Ayyub qo'yib olgan musulmon birodarim. Ey nomini Said Mahmud qo'yib olgan, asl yuzini ko'rsatishdan yo qo'rqayotgan yoki o'zining xavfsizligini o'ylayotgan birodarim. Ey nomini qo'yib olib, Shvetsiyada o'tirib olib, xohlagan gapini gapirayotgan falonchi birodarim. Imkoniyatingiz bo'lsa, keling. Qayerga, qaysi joyga majlis qilib uyushtiring, gaplashaylik, ko'rishaylik. Oramizga hakam sifatida oyati karima, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari, salaf ulamolarining fahmini qo'yaylik. Kimga nima tuhmat qilayotgan bo'lsangiz, kimgadir, kimdandir eshitib olib tuhmat qilayotgan bo'lsangiz, tavba qiling. Biz bu da'vatni har doim ochiq da'vatchisimiz. Keling, adovatni yig'ishtiring. Musulmonlarning islom tushunchasiga sizning shaxsiy tushunchangizni aralashtirmang. Siyosiy maslakka diningizni sotmang. Bu din siyosatlar ming turga o'zgarib, aylanib ketgan taqdirda ham o'zining tariqasida davom etayotgan din. Bu din siyosatga foydalanadigan nimadir bo'ladigan maslak emas. Din o'zining 1400 yillik hashamati bilan, o'zining haybati bilan maydonda turgan haqiqat yo'nalishi hisoblanadi. Hidoyat mayog'i hisoblanadi.
Bu dindan siyosiy maslakda foydalanishlikka urinmang. Siyosiy maslakda foydalanishga urinayotgan toifalarga aldanmang. Din o'zining maslagida davom etish kerak. Undan musulmonlarning orasini ixtilofga solishlik uchun foydalanmoqchi bo'layotganlarga aldanmasligimiz kerak. Qur'oni Karimning boshqa bir oyatida va kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin degan. Xuddi shuningdek nabiylarga, har bir nabiyga mujrimlardan, jinoyatchilardan dushmanlarni yasadik degan. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo payg'ambarlarga, haq yo'lda yurgan insonlarga yuqorida shayatinal ins val jindan dushmanlar dedi. Mana bu oyatda mujrimlardan dushmanlar yaratdik dedi. Mujrim kim? Jinoyatchi qavm. O'zining shaxsiy tushunchasini Qur'on oyatlari, hadis tushunchalarining ustidan hokim qilmoqchi bo'lgan odamlar. Xato, nuqson hamma insonda bor. Ahli sunna val jamoaning shi'alardan farqi o'zlarining peshvolarini ma'sum emasliklarini tan olib, o'sha peshvolarga ergashlikni vojibligini tasdiqlash bilan farq qiladi. Shi'alarda imom ma'sum bo'lsin deydi. Shi'alar jamoat namozini o'qimaydi shuning uchun. Nimaga? Ma'sum imom yo'q. Demak, mujrimlar bahs maydonida haqorat qiladigan, yuzini Said Mahmud qilib berkitib olib, Abu falonchi qilib berkitib olib haqoratni to'xtamay qilayotganlar mujrim ekanligida shak shubha yo'q. Ittifoq qiladi buni har bitta inson. Musulmon odam, haq yo'lda turgan musulmonlar yuzlari ochiq, xatolari yu, savoblari bilan maydonda turgan insonlar. O'sha odamlar bilan kelib gaplashib muammoni hal qilsa bo'ladi. Lekin bu Abu Ayyubga o'xshagan mujrimlar, Said Mahmudga o'xshagan, Abdurrahim Shoshiyga o'xshagan jinoyatchilar yuz yo'q. Yaqinda Umar Turkistoniy degani chiqdi. Yuz yo'q. O'zi mamlakatda hijob fors deb qochib ketgan odamlar. Islom shunga buyuradimi? Uzoqqa borib olib, "O, hijob fors" deb baqirib ketib olish kerakmi? Unaqa emas u. Hijob farzligini biz ham aytib turibmiz, ichkarida turib aytib turibmiz. Nimaga bizni provokatsiya qilyapsizlar? Nimaga bizni hadafga qo'yyapsizlar? Maqsad nima? Mujrimlik qilyapsizlar. Yana qaytarib aytamiz, maydon ochiq. Har doim, har daqiqa bahsga yoki islomiy madaniy tushunchalarga tayyormiz. Ko'rishib, gaplashib, bu narsalarni madaniy suratda ko'rishib hal qilishlikka biz tayyormiz. Xatolarimizni, nuqsonlarimizni bizga oyat, hadis, ijmoiy ummat bilan bo'ynimizga kimdir qo'yib bersa, ommaning oldiga chiqib uzr so'rashlikdan hech qachon tortinmaymiz. Uzr so'raymiz. Ummatning birlashishligi uchun ancha-muncha narsadan ko'z yuma olamiz. Ancha muncha narsamizdan voz kecha olamiz ummat musulmonlar jamoa bo'lishligi uchun. Mujrim bu jarimani ismi foili, ya'ni jarima, jinoyatchilik, bir ishning jinoyatini qilib shuni bajaruvchi odamga aytiladi. Lug'atda, istilohda shar'iy nuqtai nazardagi tushunchalarning o'rniga o'zining shaxsiy tushunchasi bilan jinoyat qiladigan odamlarga mujrim deyiladi. Payg'ambar alayhissalomlar vahiy olib kelganlarida ular o'zlarining tushunchasi bilan vahiyga qarshi chiqqan odamlar, mujrimlar. Bugungi kunda ham shu, mana chaqiryapmiz. Said Mahmud deganiga telefon qilaman dedi, kutib o'tiribman. Tuhmat qilyapti, orqamizdan xohlagan haqoratni qilishyapti. Oy, kel, gaplashaylik, ko'rishaylik. Bizni xatoyimizni aytib bergin, oyat, hadis asosida desak, yo'q. Hozir qilaman, hozir boraman, yo'qolib qolaveradi. Mujrimlik shu. Xo'p. Demak, biz
islom nuqtai nazaridan har doim mavzuga ilmiy asosda yondashishimiz kerak. Ilmiy asosda yondashilmagan har bitta mavzuning maydoni bo'sh qoladi. U maydon bo'sh qolgandan keyin ilmiy asosda yondashilmagan mavzularga jaholat asosida yondashuv ro'yobga chiqadi va bu insoniyat boshiga juda ko'p musibatlar, balolar keltiradi. Avvaldan ma'lumidi, o'sha hijrat mavzusi, jihod mavzusi, takfir mavzulari, bu mavzularning asl mohiyati bayon qilib ochiq ko'pchilikka aytilmaganligi sababli bu mavzularni asos qilib olgan radikal tushunchadagi toifalar musulmonlarni aldab, ularni jinoyatchi qilib qo'yishdi. Buni ilmiy asosda biz bayon qilib berishimiz kerak edi. Hazrat ustozimiz Shayx rahimahulloh o'zlarining tamomila ilmiy faoliyatlari mana shu narsaga yo'naltirilgan edi. U kishi 200 ga yaqin kitob yozdilar. Bu kitoblarining barchasida mana shu narsalarga ilmiy asosda yondashilgan edi. Kelinglar, ilmiy asosda yondashaylik. Tanqid qilgan odamgina bu dunyoda haqiqat parvar degan tushunchadan uzoqlashaylik. Bu noto'g'ri tushuncha. Zolimlar tarafda bo'lmang degan tushunchada zolim deb faqat siz aytayotgan odamgina zolim emasligini qabul qilaylik. Asli o'sha zolim aynan siz. Zolim ekanligingizni tan olib tavba qilishingizga imkon topaylik. Zulm nima? Zulm haqiqatni noto'g'ri joyda aytish ham zulm hisoblanadi. Zulm narsani o'z o'rnidan boshqa joyga qo'yish. Haqiqatni o'z o'rni bor edi. O'z o'rnida aytmasdan turib boshqa joyda gapirsangiz zulm bo'ladi. Haqiqat orqali zulm qilayotgan bo'lasiz. Ba'zi haqlar bor, haqni aytgan paytingizda ro'yobga oshadi. Ba'zan haqni aytsangiz juda ko'p odamlarning boshiga balo yog'iladi. Sahobalardan birlari bir qancha jamoalari bilan nasroniy amirini qo'liga asir tushib qolishdi. Shunda nasroniy sahobalarni nasroniylikka da'vat qildi. Isoni xudo degin, senga qo'yib yuboraman dedi. Musulmonlar yo'q deyishdi. Shunda katta qozonda yog' qaynatib qizib turgan yog'ga bir sahobani tashlab olishdi. Yoqqa tushgan zahoti suyagi alohida, go'shti alohida bo'lib ketdi, qizib turgan yoqqa tushganligi uchun. Shunda bir sahoba radhiyallohu anhu ni ham olib kelishdi. Olib kelganlarida u kishi yog'ni oldiga kelgan paytlarida avval unga taklif qildi. Sen musulmon bo'lsang, nasroniy bo'lsang, taxtimni yarmini beraman, qizimni senga beraman. Deganda yo'q, nasroniy bo'lmayman dedilar. Bo'lmasa yoqqa tashayman deganda, yoqni oldiga olib borganda yig'ladilar. Nimaga yig'layapsan deganda, qaniydi, minglab jonim bo'lsaydi, Alloh yo'lida shu yoqqa tushib, yana qaytadan tirilib, yana yoqqa tushib o'lishni orzu qildim, shunga yig'ladim dedilar. Deganlarida mardligi uchun, o'z iymonida sodiqligi uchun u mushrik meni peshonamdan bir marta o'psang dedi. Qo'yib yuboraman seni dedi. Deganda sahoba aytdilarki, bitta men emas, agar birodarlarimni ham qo'yib yuborsang, rozi bo'laman peshoningdan o'pishga dedi. Bo'pti, birodaringdan qo'yib yuboraman. Shunda borib Abdulloh ibn Huzofa to'g'ri radhiyallohu anhu haligi mushrikni peshonasidan o'pdilar. O'pganlarida mushrik qolgan sahobalarni ham qo'yib yubordi. Abdulloh ibn Huzofa radhiyallohu anhu sahobalar bilan Hazrati Umarning oldilariga keldilar. Kelgan paytlarida hatto o'shanda sahobalar malomat qilgan ekan, nimaga mushrikni peshonasini o'pasan deb. Hazrati Umar voqeani eshitganlaridan keyin
o'rnilaridan turib borib, Abdulloh ibn Huzofa radhiyallohu anhuni peshonasidan o'pdilar. Va har bittanga vojib bo'ldi Abdullohni peshonasidan o'pish dedilar. Hamma turib peshonadan o'pdi. Birodarlar, xolis bo'ling. Chetda yurgan, ichkarida yurgan degan tushunchalarni biz hech qachon tafriqalash ma'nosida gapirmaganmiz. Biz o'sha chetda yurgan odamlar tiliga erk berayotganligi uchun bizning musulmon do'stlarimizni xavf-xatarga qo'yish uchun provokatsiya qilayotganlari uchun chetda yurganlarni ba'zilarini xoin xiyonat qilayotganlikda ayblaganmiz. Bunda hamon davom etamiz. Ularni kimligini aytishlik, ularga nisbatan qilayotgan faoliyatlarini botil ekanligini fosh qilishlik bu islom ummati sifatida bizning vazifamiz. Biz birodarlarimizdan ko'rishgan paytimizda kelishgan mavzularimiz u tashqarida yurgan xoinlar haqida ularning faoliyatini gapirmaslikka kelishmaganmiz. U bizning vazifamiz, islomiy iymoniy vazifamiz u. Ular xohlagan gapini gapirib, bizni jim qilish maqsadida falonchi bilan kelishgan edinglar, u aytinglar jim bo'lsin deyapti. Hech qachon jim bo'lmaymiz biz. Bizga shaxsimizga nisbatan emas, dinimizga, iymonimizga, musulmonlarimizga nisbatan qilinayotgan tajovuzlarga jim turmaymiz. Kim bo'lishdan qat'i nazar ular. Ularning da'volari naqadar olamshumul bo'lishidan qat'i nazar, naqadar jimjimador bo'lishdan qat'i nazar haqqga, islom shariatining asl maqsadlariga muvofiq bo'lmasa, bizning gapimizga quloq solayotgan, bizdan savol qilayotgan odamlarga aytamiz, bular botil yo'ldagi odamlar deymiz. Biz tamoman tilimizni kesib tashaganimiz yo'q odamlar bilan ko'rishgan paytimizda. Yoki tamoman faoliyatimizga nuqta qo'yganimiz yo'q. Bu jon tanda bo'lar ekan, inshaalloh robbil alamin Alloh subhanahu va taolo qadamimizni sobit qilsin. Haqni gapirishda o'zimiz bilgan asoslarga suyangan holda haqda da'vosida davom etishlikka harakat qilamiz. Bizni to'xtatadigan narsa oyati karima, hadisi sharif, islom ummatining fahmi. Biz Umar rahmatning gapini bir tiyinga olmaymiz. Bir tiyinga, bir tiyin qimmat uning gapini olishga. Uning gapiga quloq solayotganlar umridan yutqazyapti. Fahmidan, aqlining tozaligiga kir yuqtiryapti. U odamlardan uzoq bo'lishlik kerak. U odamlarning islom ummati nomidan gapirishga mutlaq haqqi yo'qligini, haddini bildirib qo'yish kerak. Mana shu narsalarga ko'z ochib ko'rib aytib qo'yishimiz kerak. Murassiz birodarimiz bilan ba'zi o'rinlarda ko'rishdik. Sof inson, qalbi pokiza, xolis inson shariat nima desa labbay deydigan inson. Shuning uchun ular bilan ko'rishib gaplashganimizda ular labbay deyishyapti. O'zlarining imkon doiralaridagi faoliyatdan boshqa narsaga aralashishlik zulm ekanligini tushunishyapti. Har kim o'zining qobiliyatida diniga, shariatiga, islomiga xizmat qilish kerakligini tushunyapti. O'zi bilmagan, o'zi tushunmagan mavzuga kirib olib, xohlagancha tanqid qilaman, xohlagancha xohlagan haqiqatni gapiraman deb troll bo'lib olib, Said Mahmud deb yozib olib o'zini hamma yoqqa loy sachratib yurganlar islomga xizmat qilayotganlar emas ular. Afsuski shu musulmon birodarlarimiz, lekin eng razil ishni ichimizdan turib qilayotgan odamlar shular. Biz ilmiy faoliyat qilishimiz kerak bo'lgan ishlarimizga xalaqit berayotgan odamlar. Har bitta narsaga biz chiqib munosabat bildirishga majbur emasmiz. Kim o'zi yashayotgan joyda, o'zi yashayotgan o'rinda o'zining dunyo qarashi, o'zining ish joyidan kelib chiqib faoliyatini aytishga haqqi bor, gapiraversin. Biz islom nuqtai nazaridan juda ko'p xalqimiz orasida islomni to'g'ri tushunishligi zarurati bo'lgan odamlarga islomni yetkazishlik majburiyatidagi insonlarimiz. Bilganimiz qadar, o'qiganimiz, o'rganganimiz qadar. Endi shu g'or sohiblari degan bir profil bor ekan. Men kuzatmas ekanman. Bugun o'sha haqida ham ozgina gapirishdi. Emishki, men bilan gaplashgandan keyin tanqid qilmay qo'yganimish.
G'or sohiblarining ijtimoiy ongining zaharlangan ko'rinishi. G'or sohibi emas ular, quduq sohiblari. Quduqqa tushib qolgan, zanglagan temir. Faqat shu tanqid qilib yashashligi kerak-da endi o'zicha. Tanqid qilsa haqiqat parvar hisoblanadi. Men bilan gaplashgandan keyin Miraziz tanqid qilmay qo'ygan emish. Tushunchani qarang. Tanqid qilishlik kerak degan oyati karimadan dalil keltir. Yarimta dalil keltir. Hadis sharifda tanqid qilmaganlar islom ummatida ichidagi zarar kunandalar degan ma'noda hadis keltir bitta yarimta. Bu degani tanqid qilish noto'g'ri degani emas. Tanqidni o'z o'rni, tanqidni o'z shaxsiyatlari bor. Agar tanqidni o'z o'rniga ishlatilmasa, u tanqid bo'lmaydi. O'zining shaxsiyati o'sha tanqidni gapirmasa, u ham tanqid deb nomlanmaydi. Bu narsalarni qizig'i yo'q ularga. Ichkarida to'polon bo'lsa, ichkarida iloji boricha loy, suv loy qalansa, keyin odamlarni baliq sifatida tutib olish oson bo'ladi. Mana shu narsalarga e'tibor berish kerak. Ijtimoiy tushuncha sifatida aytdim bu gaplarni. Yana qaytib aytaman, shaxsiy tushunchalarimni olmaslikka 100% haqqinglar bor, lekin Qur'on oyatlari, hadis shariflar o'rtada turgan paytida ularga ergashishimiz kerak. O'sha jamoa sifatida yig'ilgan paytimizda o'sha yerdagi yigitlarga rijon, musulmon bugungi kunning eng o'rnak shaxsiyatlari sifatida o'z sohasining yetuk odamlari, ya'ni o'z sohasida muvaffaqiyatga erishgan odamlar edi, ko'rishgan odamlarim. Ular bir odam gapirsa ahmoqona ergashib ketaveradigan odamlar emas edi. Ular suhbat mobaynida bilishdiki, ularni kimlardir bunaqangi narsaga yo'naltirayotganligini sezishdi. Va ular o'zlarining faoliyatlarida, o'zlarining ishlarida davom etayotgan odamlar. O'sha kuni men aytdim ularga. Ba'zi ochilmagan mavzularni ochib ketay. Sizlar dedim, musannif Adhamni meni oldimga olib kelasizlar. U menga qilgan tuhmatlariga, orqadan bu ishlarni qilib yurganlariga javob berish kerak. Desam, yo bo'ldi, ko'rishamiz, bu inson bilan ham olib kelamiz, gaplashamiz deyishdi. Bir joyda tasodifan bir valimiga borsam, o'tirgan ekan musannif Adham. Kirib 5 minut o'tirmasimdan qochib ketdi. Qochib ketsa ham mayli, ketayotganda aytib ketibdi, bu Abror aytgan joyga meni aytmanglar, meni aytgan joyga Abrorni aytmanglar. Qani islomiy xolislik? Qani musulmon rijolni faoliyati? Qo'pol qilib aytganda qani erkak bu joyda? Yuzma-yuz kelding, ko'rishding. Meni har xil tuhmat bilan orqamdan har xil gaplarni qattagi bir jirkanch odamlarga gapirtirib yurgan eding, musannif Adham. Nimaga meni ko'rganda qochib ketyapsan? Nimaga? Nimaga sanda bir ruhiyat yo'q? Nimaga qo'pol qilib aytganda duxing yo'q? Aytgan gapingga nimaga javob bera olmaysan? Ko'rding meni, o'tirdik, hech qanaqa o'tda motori gap yo'q. Gaplashishimiz kerak bo'lgan o'rinda nima uchun qochib ketyapsan, musannif Adham? Nimaga? Erkaklik g'ururing bormi? Nima uchun orqadan gapiryapsan? Yuzma-yuz kelganda qochib ketyapsan, nima uchun? Telefoningni quloqingga qo'yib, hech kim telefon qilmasa ham ko'chaga chiqib qaytib kelmayapsan. Yana qaytib aytib qo'yayman. Men shaxsiyatlarni gapirmayman bo'ldi, endi tilimni bekitib qo'ydim degan va'da bermaganman hech kimga. Bu va'dani berishlik bizni faoliyatimiz, diniy faoliyatimizga zid. Biz botil toifalarni o'la o'lgunga qadar fosh qilib borishlik bilan shug'ullanamiz. Biz o'sha ko'rishgan 30 ga yaqin musulmon birodarlar bilan kelishgan mavzuyimiz orqadan to'xmat qilmaymiz endi. Bir-birimizga tushunmasdan, bilmasdan, orqavorotdan o'zimizcha shaxsiy tushuncha bilan yomonlamaymiz bir-birimizni. Tushunmagan narsamizni kelib so'raymiz. Agar isbotlab bera olmasak, uzr so'raymiz. Isbotlab bera olsak, ergashamiz yoki qabul qilamiz. Men bu gapni gapirayotganim o'sha majlisda shart qo'ygan edim men. Musannif Adhamni olib kelasizlar. Mening shu kuni ular ya'ni ba'zi birodarlarimiz shuning uchun chaqirgan uni. Meni ko'rganda qochib ketyapti. Ha, qochib ketyapti. Mana shu eng madaniy so'z bu.
haqorat emas. Meni ko'rdi, 3 minutdan keyin qulog'iga telefonini mundoq qilib olib, alaykum chaqirganda ko'chaga chiqib ketdi. Yo'q shu bilan. O'tdi, chaqirgan mehmonga chaqirgan odamni chaqirib olib, u yig'lab turasa. Nimaga u bor joyga meni chaqirasan? Nima? Men meni musulmon deb bilmaydimi shu bola? Nimaga u chaqirgan joyga meni chaqirmasligi kerak? Nima uchun? Nima uchun ixtilofni xohlaydi bular? Nima uchun yoqtiradi? Chunki ixtilof ularning asl dehqonchiligi. Ixtilof bo'lmasa ular hech kim emas. Mana shu narsa ularni xavotirga soladi, qo'rqitadi. Mavzu biroz uzaydi. Umumiy muammolarimiz haqida albatta munosabatlarimiz o'zgargani yo'q. Hijobni farzligini doim ta'kidlab kelamiz. Biz inshaalloh robbil alamin shaxslarimiz o'zaro bir-birimizga nisbatan adovatimizni chekkaga surib qo'yib, umumiy muammolarimizga yo'nalishimiz kerak. Chetda yurgan birodarlarimiz ham, ichkarida yurgan birodarlarimiz ham. Lekin dindan siyosiy maqsad sifatida foydalanayotganlarga aldanmasligimiz kerak. Dindan siyosiy maqsad sifatida foydalanishga urinayotganlarning ro'yxati aniq. Ular bu ro'yxatni boshida o'sha Muhammad Solih Obutov degani, Mir Rahmat degani, Dilobar Erkinzoda degani, Akmal Nabiyev degani, Dilobar etagini ko'tarib yuradigan Akmal Nabiyev. Dilobar Akmalga avval aytganimdek Simirna desa, darrov mitingga borib plakat ko'tarib oladi. Ha, Dilobar aytdilar deydi. Shunaqa darajadagi odamlar. Bular dindan siyosiy maqsad ko'zlagan odamlar. Bularga o'sha muammo bo'lsa, O'zbekistonda bir musulmon qamalsa, O'zbekistonda bir musulmonning boshiga musibat yetsa, ularning dehqonchiligi yuradi, bozori yuradi. Shuning uchun bunaqa ixtiloflarni qo'zg'ashga harakat qiladi. Shularga aldanib qolmanglar, birodarlar. Shu narsani biz atrofimizdagi yaqinlarimiz, do'stlarimiz, islomga, dinga, musulmonchilikka, yurt, millat, vatan muhabbati bor insonlarga tushuntirib, ogohlantirib qo'yishimiz kerak. Qolgani hammasi alhamdulillah robbil alamin o'rnida. Ko'p jamoa haq yo'lga ergashib ketyapti. Bunga o'xshagan 4-ta, 5-ta odam alohida bir jamoa sifatida e'tirof qilinmaydi. Ya'ni ular ikkiga bo'lingan ummat sifatida e'tirof qilinmaydi. Ular jamoani ichida chiqqan chiqindilar. Islomdan, dindan, musulmonchilik, islom shiorlaridan iloji boricha siyosiy maqsadlarida foydalanishga urinayotgan odamlar bo'ladi. Abdulloh Zufarni ham so'rayaptilar Ikrom Alimov. Abdulloh Zufar xavorijiylarning bugungi kundagi imomi. Qo'shtirno ichida. Abdulloh Zufarga ergashayotgan, uning gapini eshitib olib osmonga sakrayotgan odamlarning 99%i, 10%i maktabda yaxshi o'qimagan odamlar. Ongi fikri, zikri ilmiy qandaydir asosga suyanmagan odamlar. Baqir chaqirga ergashib ketayotgan odamlar. Ilmiy bir fundamenti yo'q. Abdulloh Zufar ham o'shunaqangi xavorij toifalardan ichiga fitna tushib qolgan, dini diyonatni baqir chaqirdan iborat deb o'ylaydi. Oyatga o'zining kallasidagi kelgan tushuncha bilan ma'no aytadi. Ahli kitoblar haqida nozil bo'lgan oyatni ahli Qur'onga, ahli hadisga solib tafsir qiladigan shunaqa tushunchadagi buzuq usuldagi odam. Ularga ergashmasligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Hali sal issiqroq edi, hozir sal sovuq tushib, sovuq yib qoldim. Said Mahmud domla qochib ketdi yoki tel qilmadi demang. Tel qilmading, Said Mahmud, shuni aytayapman. Hozir tel qilaman deganingga kutib turibman men. Qochib ketasiz deb seni aytmadim men. O Musanif Adhamni aytdim. Telefonda hal qila olmasang, kel, ko'rishib gaplashamiz. Hozir vodiydaman. Kel. Vaqtim bor bugun etdi. Jonli muloqot qilib, ko'rishib, islom asoslari to'g'risida gaplashamiz. Xo'p, xullas, inshaalloh haq zohir bo'lib boraveradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam La tazal ta'ifatun zahirina min ummati zahirina alal haq la yadurruhum man khalafahum
hatta ya'tiya amrulloh degan hadislari bor. Alloh subhanahu va taolo bu ummatning ichidan bir haq yo'lda yuradigan toifani qiyomatga qadar g'olib qilib olib boraveradi. Ularga muxoliflarning kuchi yetmaydi. To Allohning amri qiyomat bo'lgunga qadar. Ular ahli sunna val jamoa. Ular islomga ilmiy asosda yondashadigan jamoa. Ular islomga o'z shaxsiy tushunchalarini hokim qilmaydigan jamoa. Alloh subhanahu va taolo o'sha jamoadan bo'lishimizni nasib qilsin. Inshaalloh keyingi suhbatlarimizda ko'rishguncha Alloh subhanahu va taoloning muhofazasida bo'linglar. Sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Alloh uchun o'zaro bu suhbatimizni manfaatli bo'lishligini so'rab qolaman. Haq taolo barchalarimizni haq yo'lda o'zi bardavom qilsin. Subhanak Allohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.